Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Ansulbek us kanali ashaddi muxlislari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deymiz. Do'stlar, ko'pchilik kutgan va sog'ingan o'sha mashhur Tojikistonda toza simjun paroda qo'zi ishqibozlari uchun yangi partiya 80 boshga yaqin qo'zi qo'chqonlarimizdan keldi. Mana shu video davomida mana shu qo'zlarimizning narx-navolari, yetishlari qanday, shular haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agar siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kutib bor ekan mana shunday chiroyli va ma'lumotli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasa bizdan uzoqlashmang, biz video roligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlo oldiga 80 bosh 5 oylik, 6 oylik holatdagi qo'zi-qo'chqonlarimizdan keldi. Qiziqqanlar pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlari mumkin. Xudo xolasa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, padlisa qilib, chorva ishqibozlariga va qo'zi ishqibozlariga yuborib qo'ysalaringiz biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. Xudo xolasa qo'zlarimiz kechagina kelgan, obunachilarimiz tomonidan ko'rganlar ham bo'lsa kerak, sababi tushirilayotgan jarayonini bu qo'ylar qo'zlarimizni yoritib bergan edik. Va albatta sizlarga mana bugun to'liq videosini e'tiborlaringizga havola etib boramiz. Qo'ylarimizni ko'rishlaringiz mumkin, tani joni sog', yeb ichishlari garantiyalar bor. Bir hafta davomida yemasa, ichmasa bir nuqsoni bo'lsa, olib kelasiz, uniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati ham mavjud azizlar. Xudo xolasa o'ylanmasdan qo'ying bormi desa bor deydigan chapaloq uradigan qo'zilarimizdan janavorlar mana qaranglar. Hurmatli obunachilar, nima deyapti mana shu qo'zi qo'chqonimiz bilan? Nasllikka saqlayman deganlarga juda ham holati ideal ne darajada. Quloqlari ham joyida, bo'yinlari ham yo'q, mana badanini qaranglar mana bu joyini. Juda yirik narsa ekan o'zi ham. Janavorlar 4 oylik, 6 oylik holatdagi qo'zlarimiz. Mana janavorlar. Haqiqiy simjun kashtan parodalardan kelgan. Bemalol ekranizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib aloqa chiqishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham bog'lanib, mana shu qo'zlarimizni olish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Mana jonivorlarni qaranglar. Bir-biridan go'zallaridan keldi, hurmatli obunachilar. Holati ham ideal ne darajada boqsa bo'ladiganlardan. Endi bu qo'zlarimizni ming gapirib, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga qo'yuq uyu suyug'i, ariq uyu semizi optimga 1 million 550 ming so'mdan baho qo'yyapmiz. Qiziqqanlar bemalol shoshilamiz. Mana qo'zlarni qaranglar janavorlar. Mana. Havas qilganlardan har bir xonadonda mana shunday qo'ylarimizdan eng kamida 500 ta, 1000 ta, 2000 ta, 3000 tadan boqishli nasib qilinib qolamiz. 1 million 550 ming so'mdan optimga, agarda ichidan bitta, ikkita, beshta, o'nta tanlab olaman siz, uni holatiga qarab turib kelishlar. Sababi qo'ylarimiz ichida kichikroq variantdagilari ham bor va kattaroq variantdagilari ham bor. Imkon qadar sizlarga yo'lida qilib berishga harakat qilamiz. Mana jonivorlar. Bugun tullashda ham boshlabdi-da. Hurmatli obunachilar, mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin, tulovlari kelib qo'zimizni dumbalari ham raketani tik dumba. Xudo xolasa go'shtga deysizmi? Kuzga qo'chqorga sovliqqa qo'shib bola olaman deysizmi? Barcha-barchasini. Ke, yaraydi mana. Kichikroq variantdagilari mana mashinalar. Bu kichkinasi ham juda ko'p emas, ha? Yetta bir kamroq 10 ta, 12 ta. 10 ta, 12 ta chiqadi xolos. Agarda kichikroqini olsangiz, kichikroq narxda tushib beramiz. Kattasini olsangiz, uni kattasini holatiga qarab turib kelishtirib beramiz xudo xolasa. O'zi ko'pi bir 70-80% uchun pashti katta qo'zilar. Ya'ni 5 oylikdan oshgan qo'zilar janavorlar. Juda go'zal. Ko'pchilik menga aytadi, Asilbek, bu qo'zilarni qanday boqish mumkin, nimalar berish mumkin va qachon yemlamalarni qilish mumkin? Mana shu videoni oxiriga ko'rsalaring, mana shu videoni oxiriga kuni kecha chiqargan video roliklarimiz bor. Ya'ni mana shu qo'zlarimizni qanday qilib boqish kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, barcha-barchasini yoritib berib o'tib ketganmiz. Qo'zilarning udarlari, nomer 1-laridan keldi. Hurmatli obunachilar, shoshilamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexlo oldida. Mana qo'zilar.
Xohlasa bitta semirib qoldi qo'chqorin. Buni sotaman, ikkita olaman deganlarga mana. 5 tadan oshig'i vodiy bo'yicha dastavkalarimiz bepul. 10 tadan oshiq oladigan bo'lsangiz, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarni bepul tarzda yetkazib beramiz. Janavorlar qaranglar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rdilaringiz, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu qisqa video orqali mana shu qo'zi qo'chqonlarimizni ma'lumotlarini berib o'tib ketdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Aslbek Uz kanali admini Aslbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno.